Assalomu alaykum akalar, navbatdagi zakazlarimizni ham chiqarib olyapmiz. Xo'p, bu safargi katta yo'llarimiz ketyapti. Bu 900 kvadratgacha bo'lgan joyda istaydigan katta yo'limiz. Bunisi bitta 600-700 kvadratgacha istaydigan katta yo'limiz bitta 2 talik ketyapti. Bugun kattalar chiqib ketyapti. Bunisi Andijonga, katta ishxonaga. Motorlarni 0.37 qo'yib berganmiz, baquvvat. Reduktor ikkitadan, bitta 40, bitta 50lik, yarilkasi ham shunga yarasha katta. Yarilkasi ham kattagina. Xudo xolasa bu ancha-muncha xizmat qilib beradi. Katta yo'limiz ham taxminan 1.60-1.65 bo'yi. Sistemasi ham tagida 2 qator 7 tadan 14 ta turba, 6 ta teplomenik, keyin tepaga chiqadida bitta pastga tushib, yana bitta tepaga chiqadi. Eng orqa tarafda ham 2 ta teplomenik bor, uzun. Taxminan 1,5 metr, 1,40lar atrofida 2 ta teplomenik bor orqa tarafida, belida. Mana shu joyda. Mana yerda ketgan. Bu o'sha effekt zo'r bo'ladi. Xudo xolasa buni o'rnatishgandan keyin aytamiz egalariga video qilib tashlab berishadi. Uni ham kanalimizga joylashga harakat qilamiz. Bu yoqda ham tayyor bo'lyapti mana kattalar. Xorazmga chiqib ketadi, listlarimiz kelgan. Ishlar qizg'in, xudo xolasa telefon qilaverasizlar.